Taslim. Taslim nima degani? Boysunuş, taslim bo'lish, ya'ni o'zbekcha aytganimizda ham bo'yin egish. Bu İslam mutlaq tushunilganda, yani umumiy ma'noda hamma amal taslimdan iborat. Kimga taslim bo'lish? Yolg'iz Allohga taslim bo'lish, ma'budga taslim bo'lish. Nimada taslim bo'lish? Hamma hukmlarda taslim bo'lish. Hukmlari shar'iy bo'ladi, kavniy bo'ladi. Kavniy degan Alloh taolo borliqda joriy qilayotgan hukmlar, quyoshni chiqishi, kunning tun bilan almashishi, sovuqni kelishi, issiqni ketishi, issiqni kelib sovuqni ketishi, kun bilan tun almashishi, yer sharining o'ziga xos xususiyatlari hammasi shu Allohning qadarlaridan, kavniy hukmlardan. Shuningdek, insonlarning yaratilishi, ularning turlicha yaratilishi, turlicha dinlarda, turlicha aqidalarda bo'lishi, turli axloqlarda, turli shakllarda bo'lishi. Koinotda joriy qilinayotgan Allohning hukmlari, tinchlik bormi, urush bormi, boshqa hammasi bormi? Mana bu qazo va qadarning hukmlariga kavniy hukmlar rozi bo'lish. O'zingizni nafsingizdagi va boshqalardagi mavjudotlardagi Allohning hukmlariga. O'zingizdagi, masalan, siz qaysi avloddan tug'ilganingiz, qaysi nasabda bo'lganingiz, qaysi millatda, qaysi yurtda bo'lganingiz, tug'ilishingiz va qancha umr ko'rishingiz va sizga beriladigan boshqa qazo va qadarning hukmlari. Mana shu narsalarga rozi bo'lish. Taslim bo'lish, bo'ysunish. Musibatiga ham, ne'matiga ham rozi bo'lish. Shu kavniy hukmlarga rozi bo'lish. Taslim bo'lish. İkincisi şer'iy hukmlar. Şer'iy deganimiz Alloh taoloning buyruqlari. Qil, qilma, ayt, aytma, mana u yaxshi, mana u yomon degan ko'rsatmalariga bo'ysunish. Bu kitob va sunnat, Qur'on va sunnat bilan bilinadi. Bizning shariatimizda. To'la taslim bo'lish islom bo'ladi. Islom deganda to'la taslim bo'lish deganda ham zohirda ham botinda, ham a'zolarda ham qalbda taslim bo'lish, ruhda ham nafsda taslim bo'lish tushuniladi. Lekin iymon so'zi ham bor. İmon so'zi ham bor. Islom iymon so'zi agar bittasi kelsa, ikkinchisini o'z ichiga olib keladi. Ko'pincha gohida alohida bo'lishi ham mumkin o'ziga xos ma'noda, lekin ko'pincha biri ikkinchisini o'z ichiga oladi. Ammo yonma-yon kelsa, ikkovsi alohida ma'noni kasb qiladi. Ittifoq bo'lsa ixtilof qiladi, ixtilof bo'lsa ittifoq qiladi deganga o'xshagan bir lafz aytishadi. Birlashsa boshqa-boshqa bo'ladi, boshqa-boshqa bo'lsa birlashgan bo'ladi. Ya'ni bir-birini ma'nosini o'z ichiga oladi. Ammo yonma-yon qo'yilganda alohida istiloh tushuniladi. U qandoq islom deganda zohiriy amallar, ko'z, quloq, tana a'zolarining muomaladagi zohiriy amallarining islomga muvofiq bo'lishi, o'sha amallarda ko'zda, quloqda, tilda va hokazoda a'zolarda Allohga taslim bo'lish, buyrug'iga bo'ysunish, qaytarig'idan qaytish. Bu islom. Shu narsa qalbda ham taskin bilan, qarshiliksiz huzur bilan osongina yoki osongina bo'lish kerak bo'lsa ham, huzur bilan taslim bo'lish bo'lsa, to'la qalban qanoat bilan taslim bo'lish bo'lsa, u iymon bo'ladi. Mu'minlik shu. Mu'min musulmon deganda shu, ya'ni musulmon deganda mu'min ham shuni o'rasiz. Mu'min deganda musulmon ham tushunishingiz mumkin, ammo mu'min musulmon deganda ikkalasini alohida tushuniladi. Ya'ni iymon va islom tushunchalari islohda bir-biridan farq qiladi. Yonma-yon kelganda Hujrat surasida kelgani kabi. Arabiyalar kelib musulmon bo'ldik deyishdi. Siz iymon keltirdik deyishdi. Siz ayting, iymon keltirmadingiz, hali musulmon bo'ldik deylar. Hali iymon qalbingizga kirib borgani yo'q deydi. Walamma yadkhulul iymanu fi qulubikum, hali iymon qalbingizga kirib borgani. Bu nima shular? Iymon qalb amali. Islom a'zolarning amali.